Yo, video davomida Pixel Gaming bilan survival qilamiz, jicha urushamiz, ozgina PvPcha qilamiz va shunaqa narsalarni qilishga harakat qilamiz. Bugun shulardan iborat. Keyingi qismi chiqishini xohlasanglar, 3 ta like. Videoni boshladik. Yo, hello, YouTube ahli, sizlar bilan birgalikda man Crosson Beast va Pixel Gaming. Sizlar bilan birgalikda biz oddiy survival qilamiz. Mana qaranglar, skinim ko'rinyapti Pixel Gamingga, mana u ham narsa qilyapti demak, men hozir ko'rsataman o'zimni. Pixel Gamingda narsa video olyapti, o'zimga qo'shaveraman montaj qilib. Hop, короче, bugun sizlar bilan birgalikda biz oddiy survival qilamiz, shunaqa sidda shunaqa olamda. Hop, qaranglar, Optifine'ni qotmayapti, zo'r. Shunaqa to'g'ri qilib qoldim. Давайте, demak, Pixel Gaming bilan o'ynaymiz. Ye, chiqib ketding, Pixel Gaming. Hozir kiraman. Salomlash, давай. Salom barchaga, do'stlar, bugun sizlar bilan Pixel Gaming yoki Rusum Beast bo'ladi. Чётки, давай. Yo, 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 yo. Bu kishi PUBG o'ynaylik, shunga to'g'ri qo'lda qilib berdim bularga ham. Давай, endi chest ochamizmi? Nima edi? Sunduk. Давай, olma. O'zingga kerakli narsalarni bemalol. A? To'g'ri kishi. To'g'ri chiqsin. Bechorani nima qilasan? Birinchilik sen urding-ku, yaramas. To'sin manyak. Manyak o'zi aslida kim, topinglar? Kim? Odamlarni qiynab o'ldiradigan narsa. Qiynab o'ldiradigan manyak degani bu to'ppa-to'g'ri. Manyak degani bu anaqa aqldan ozgan tentak degan, короче, to'g'rimi? Jonim qora. Yo'ma-yo. Aqldan ozgan tentak degan, to'g'rimi? Hmm. Odamlardan oziqlanadi, to'g'rimi? Odam go'shtini yeydi. Manyak. To'xtanglar-da, bolalar, sizlardan bitta iltimos, like va obuna bo'lib qo'llab-quvvatlaysizlar. Da esa mani bosasan. Qo'llab qo'q qo'q qo'q. Ha? Nimalar deyapsan? Qo'q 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 ketyapti. Qo'llab-quvvatlaverasizlar. Mazgivoylar. Давайте. Men 2000 ta bo'lay, iltimos. Crossin Beastdan salom debsizlar, men albatta o'qiyman dedim-ku, o'qiyman. Demak, sizlar Crossin Beastdan salom debsizlar Pixel Gaming videosiga. To'g'rimi Pixel Gaming? Ha. Давай bu yerni endi tezlashtirib olaylik. Yo, bolalar, bugun sizlar bilan birgalikda shunaqa survival qilamiz. Давайте, bolalar, qo'llab-quvvatlaverasizlar. Assalomu alaykum barchaga, do'stlar, bugun sizlar bilan Pixel Gaming. Da. Adashib ketdim. Dunk tog'liga keladiku, shunaqa qilaverasanmi? Video kadr o'rtada deb turib shunaqa qilib. Hopmi? Assalomu alaykum barchaga, do'stlar, bugun sizlar bilan Pixel Gaming. Bugun sizlar bilan survival bo'ladi, Crossin Beast bilan. Давай. Like, kommentlarni bosib qo'yamiz, do'stlar. От души sizlarga ishonaman. Crossin Beastdan salom debsizlar, давайте. Endi Pixel Gamingdan salom deb shu videoni tagiga qo'yib qo'ysanglar, cho'tki bo'ladi. To'g'rimi? To'xta-da. Men oldimga keldi Pixel Gaming. Ana sen nega chiqmading? Niking? Nikim? Böyle chiqdi, voy. Ala nima qilyapsan? Ye. O'z jonim azida. Yiqilib o'ldingmi? Yiqilib o'ldim. Ha, yiqilmay o'lay. O'zi yiqilib o'lib bo'ldingmi? Sanada bo'ldi, sanada. Nimaga? Sanada. Qattiqroq gapir, yana dup oldinga kelsinmi? Sanada. Bo'pti, urmay tur, o'zi jonim kam. Ketdi. O'zlar bilan video chiqsinmi? Biz yuzimizni ko'rmoqchi bo'lsanglar, 2000 ta yig'ib qo'yaverasizlar, to'g'rimi? Ha, agar men 1K bo'lsam, stream qilaman, do'stlar. Agar men 2K bo'lsam, короче, mana meni Pixel Gamingni, Unzerni uchtamiz birgalikda tushgan rasmimizni YouTube'ga qo'yib yuboraman. Давай, nima bo'ldi? Ha, давай. Borlar, короче, bu yerdan hozir narsa qolaveramiz. Men night vision narsamni yoqmayman. Uzrasizlar. Sal qotyapti, to'g'ri, lekin oldingidan emasda, to'g'rimi? И suv. Suv, chiq tepaga. Sakra. To'rt qo'lda o'ynaysan-ku, to'rt qo'lda o'yna. Ye. Seni Endi o'tkazdim-ku, hali o'rganmadim. San qaydasan? Qilich bo'lsa urasan, anaqa qilasan, sindirasan. Anaqa bo'lsa nima edi? Mana to'rtburchak turibdi-ku, to'rtburchak mana nima edi? Yo, mana. Mana, yo, mana. Mana shu anaqa bo'ladi. Qo'yasan, boshqa qilasan. O'yla, tushundim. Yo'q, qarang. Да. Urmay tur, urmay tur. O'zi joni kam, qochib turdi. Qochaman. FPS Yo'q, barqaror. Menga ham shunaqa narsa bergan, menda топор bor, xolos. Hop, hozir men senga yasab beryapman-da, Pixel Gaming. Men от души sizlar bilan, hop, короче, obunachimlar. O'zbekiston buyuk davlat. O'zbekistonni alishmasman boshqa jahonga. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga. Obunachilar. Obunachilar, короче, men bilan survival qilish xohlasanglar, shu videoni tagiga "men bilan" deb yozib qoldiringlar. Qayerda yashashinglarni ham yozib qoldiringlar. Давайте, men Pixel Gaming. Yana obunachim. Tagga yozib qoldirsanglar, albatta, nima edi? Nima qilamiz? Survival qilamiz. Давай. Meni yuzimni ko'radi, lekin YouTube'ga chiqarsa ko'radi mendan. YouTube'ga chiqarmaysan. Ha. YouTube ban berib yuboradi, короче. Bolalar, iltimos, obuna bo'linglar, sizlardan от души. Aytgancha, agar biror kishi men bilan urushmoqchi bo'lsa, necha pul yutadi, o'zing ayt. Bilmadim. Taxminan. Necha pul mukofotini qo'ymoqchisan? Menimcha 20 000, 30 000 atrofida. Olganim yo'qmi? Aldaysan, Sardor. Nimaga birovni aldaysan? Erkimni. Bo'lmaydimi yo'q? Ki. Bo'ladi. Unga bitta raid qilib bersangchi. Raid? Birorta stream qilib kapat yo haligi birorta videosiga kommentariyasiga "raid" deb yozib, va shunaqa просмотр ko'tariladi. Yo'q bo'lmasa reklama qilib berishimiz mumkin. O'sha reklamada. I mana harrom. Pixel Gaming, men oldimga kel. Men oldimga kel. Men oldimga kel. Jonim, jonim. Men oldimga kel. Men oldimga tush. Tush, qanisan? Yetibdiman. Kel, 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 kel. Kir, tezroq. Kirdim. Nima olding? Qanaqa effekt? Kamon edi. Kamon otadigan. Ha, o'g'irlik effekti menimcha. Ha, да, o'g'irlik effekt. Qaranglar, ana yerdagi fakelni olmamding? Ah, yaramas, fakelni olish kerak edi. Ha, mayli. Mana senga hozir кирка yasab beraman. Chetdan tashlab yuboray. Mana senga кирка. Olding? Ha, oldim. Hop, Thank you, bro. Okey. Hop, senga hozir ovqat pishirib beraman. Да. Beramaymi? Nima diyor, tashiyor? Voy, блин. Nima deb? Pulini chaqir, qayda? Да? Nima deyapsan? Tilini chaqir, qayda? Tashlab keldik tilini. Bilmadim, tilim o'zidan o'zi nimadirlar deb tashlayapti. Tiling sepidan chiqib ketdi. Hop. Hozir senga ovqat pishirib beraman. Birorta pishiriladigan ovqat yo'qmi? Menda hech narsa yo'q. Hech narsa. Hech narsa? Mayli, menda bor ana yorug'lik. Nima pishiryapsan? I, Yo'q, urma meni, urma meni. Hop. Shu ovqatni olib oldi, men oldim, men urma. Please. Ye. Okey. Nima desini qaranglar. Hozir men senga yana bir marta ovqat pishirib berishim mumkin. Bittasini men olaman, bittasini sen olasan. Birinchisi meniki. Hop. Hopmi? Hop. Olmay tur. Mana, endi olaver qolganini. Hop. Endi yana yer cho'kib ko'mir narsani topamiz. Ha, inon da. Ha, inonma. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Ey, to'xtada. Shu yerda pauza qilib tashlayman. Sal narsalar qilib berdim. Endi xiraylik yo'q. Xiraylik yo'q. Давай. Xo'p. Bitta tepani tekshirib chiqaymi? Ketdim. Sen meni narsam ko'p yo'q. Qochib tur. И Да. Men anadan факел olib kelay. Sen chiqmay tur, joning kam. Yo'q. Joni ko'p ekan bu. Nima edi ismi? Pixel Gaming. Yo'q, ismingni aytayotganim yo'q. Pismiq demoqchi edim, pismiq. U zombi. Nimaga? Ye, bitta удар ga chidamadi, ko'rdinglarmi bolalar? Yo, urganmi degan. Qora o'tdimi? Да. Yo'q, men buni ko'rmagan, nimalik kommunal tarlardi o'shani. Ana echki bitta удар ga chidamadi qo'limdagi. Mana echki. Qo'y, u sani nima narsalar bor? Давай. Yo, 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 yo. Ertalab tushgandan keyin mana shu yerga bitta uy yasab yuboraylik. Doyaligi. Menda tog'i oldida turgan uy yasaymiz. Pixel Gaming niking ko'rinyapti. Давай, давай. Teshaymi? Qochib tur. И blok olmoqchi edim. Факел, факел. Ketdi, chiqaylik, ketdi. Yo'q. Bloklarni yig'ib kelamiz yana. Shu yerda pisib turishimiz kerak. Ertalab chiqqungacha. Bo'lmasa-ku sen biz топор ing bormi? O'zi sovuqda muzlab o'laman. O'laver. Menga p p p p p L T po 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 deydimi? Alloh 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 Alloh. Chiqma meni orqamdan. Xo'pmi? Xo'p. Bitta farq. Yaramas, chiqma desam ham baribir chiqding-a. Endi nima qilamiz? Псих. Псих. Daraxtlar muzlab qolibdi barglari. Muzlaydi. Muzlamasinmi? Yo sendan so'rab muzlasinmi? Safar sayr. Yaramas. Ertaga ko'radi mandan deb. Nega blok qo'yib qo'ydim? Ko'rlar uchun hasr qilib. Nima deyishdi o'zi? Senga nima zarur keldi o'sha deyish? Yaramas, o'zing deyishding-ku. Bu псих haqiqatan yaramas. Qarab turinglar, qarab turinglar. Hozir men bitta tryuk qilaman, qarab turinglar. Ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsizlarmi? F5 tugmasi bunday qoldim. Qachon chiqasan? Ko'mir yig'ibman. Ha, yig'may qo'yaver, kel, men zerikib ketaman. Hozir nimaga urishaman? Videoyimda ko'rib olasan. Qo'rqib. Tush pastga. Pastga tush. Di. Nima gap? Urma, urma. Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Urma. Yaramas. Yaxshi, inventarimni narsalar qoladi, bo'lmasa bu псих bermasdi. Kirkada solib tashladingmi hozir menga? Narsalarim tegma. Tegma, tegma. Narsalaring o'zingda turadi, garang. Nimaga? Ashnaqa qilib qo'yganman. To'g'ri, o'zing yaratgan. Yana haromi keldi, urushaman ketdi. Kim haromi? Harom bitta maxluq. Maxluq. Seni bo'yinda shu skeletrumda. Nima? Yo, zo'r bola ekansan. Shu yerga tut qilib tashlab yuborsang zo'r bo'lib ketadi. O'zi pastmi? Ha, past ekan. O'zi ko'tarib oldim. Yo, tushib ketaverdim. Qayerga yasaymiz endi? Pastga. Qayerga bola? Eshik zo'r turibdi, lekin hozir shu yerga pauza qilib turing. Pauza qilib turaymiz. Tiramiz deyman. Voy, tilim sep. Yo, barchaga addushi tomosha uchun rahmat. Sizlar bilan Pixel Gaming va Croxon biz bo'ldi. Xayr. Ikkinchi qismi chiqishni xohlasanglar, короче, 5 tami 3 tami like yaramas yig'ib qo'yasizlar. Xayr, sizlar bilan Pixel Gaming va Croxon biz bo'ldi.